Dunyodagi eng qimmat mashina qaysi birligini bilasizmi? Bu videoni oxirigacha ko'ring, albatta bilib olasiz. 2022-yil kim oshli savdosida Mercedes-Benz kompaniyasi 1955-yilda ishlab chiqarilgan mashinasini bor yo'g'i 143 million dollarga sotildi. Bu qaysi deysizmi? Mercedes-Benz 300 SLR. Bu 1955-yilda ishlab chiqarilgan eng noyob san'at asarlaridan biri edi. O'sha paytda zamonasida tezligi 300 km/soatga yaqin bo'lgan mashinani Mercedes kompaniyasi taqdim qildi. Bor yo'g'i 2 dona ishlab chiqarilgan mashina 2022-yilda bir donasi kim oshli savdosida 143 million dollarga sotildi. Bu mashinani pulini qayerga ishlatdi? Mercedes kompaniyasi yosh muhandislarga bu pulni hammasini bo'ltalab o'z kompaniyasining rivoji uchun ishlatdi. Qaysidir qismini ehsonlikka ajratdi. Agarda siz Mercedesda bundan ham qimmat sotilgan mashinasini bilsangiz, albatta izohlarda yozib keting. Endi bu videoni BMW'chilarga jo'natib qo'yamiz. Ular bilishsin, qaysi mashina dunyoda eng qimmat ekanligini. Hali ham BMW deb yurgan bo'lsangiz, albatta adashasiz. Bu Mercedes-Benz.